Bismillahirrahmanirrahim. Namozda Qur'onni tajvid bilan o'qishlik hukmi haqida so'rabdilar. Ya'ni Qur'onni tajvid bilan o'qishlik shartmi? Tajvidsiz o'qisa namoz bo'lmaydimi? Debdilar. Namozdagi qiroat masalasida aslida Qur'on sunnatda kelgan farz, vojib bo'lgan qiroat Fotiha surasining qiroati. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam hadisda aytadilarki, Malam yaqra bi fatihatil kitab fasalatuhu khidaj fasalatuhu khidaj fasalatuhu khidaj. Kim agar namozda Fotihani o'qimasa, namozi bekor deganlar. Ya'ni namozda Fotiha surasini o'qimasa namoz botil bo'ladi. Bunda hech qanday ixtilof yo'q. Ixtilof bo'lsa ham marjuh ixtilof. Ya'ni Fotiha surasini o'qimasa bo'laveradi degan namoz bo'laveradi desa ham u bekor gap, chunki ochiq mana bu hadisga teskari keladigan gap. Shuning uchun namozda inson Fotiha surasini to'g'ri tilovat qilishligi farz. Fotihani tilovat qilishlik farz bo'lganidek, Fotihani to'g'ri qiroat qilishlik ham farz. Chunki ulamolarda qoida bor. Malayatimul vajib illa bi fa huwa vajib deyiladi. Qaysiki bir farz vojib ishni qilishlik boshqa bir ishga qarab turgan bo'lsa, o'shani ham qilish vojib bo'ladi. Ya'ni modomiki Fotihani o'qish vojibmi? Fotihani to'g'ri qiladigan qilib o'rganish va shunday qilib o'qish ham vojib bo'ladi. Fotihani to'g'ri qiroatini o'rganish ham vojib farz bo'ladi. Vojib deganda farz ma'nosida nazarda tutyapmiz. Shuning uchun Fotihani to'g'ri o'rganish farz. Insonning namozi agar xato qilsa Fotihada ma'no buziladigan darajada xato bo'lsa namoz buziladi. Ma'no buziladigan darajada xato, tajvidsizlik qanday bo'ladi desa, masalan, tashdidlik harflarni tashdidsiz qiladi. Yoki arab tilidagi har xil harflarni bir-biriga o'xshash harflarni boshqasiga almashtirib yuboradi. Masalan, sotlarni singa aylantirib yuboradi yoki dotlarni zega aylantirib yuboradi. Mana shunaqa qilib o'qiydigan bo'lsa, bu insonni namozi botil bo'ladi. Ma'no o'zgaradi, chunki odatda bunaqangi harflarni bir-biriga almashtirib yuborganda, shuning uchun unda namoz botil bo'ladi. Fotiha botil bo'lganligi uchun. Bunda shubha yo'q. Illo agar inson bilmasa, ta'lim olguncha iloji yo'q o'qib turadi, nima qiladi boshqa? Ta'lim olguncha. Lekin johillikda ham chegarasi bor. Buni ya'ni o'zini muddati bor. Shu ta'lim olsa bo'ladigan vaqtchalik unga imkon beriladi. Xo'p, endi namozdagi boshqa zikrlar va undan keyingi Fotihadan keyingi zam suralarga kelsak, ularda hammasini tajvid bilan o'qishlik farz emas. Bu shunchaki sunnat, chunki bu zikrlarda hammasi o'zi sunnat. Namozdagi zikrlarda, masalan, rukudagi yoki sajdadagi yoki samiyallohu liman hamida degan gaplar, robbana lakal hamd degan gaplar yoki at-tahiyyot masalan, ular sunnat yoki vojib, ya'ni namozni rukni emas. Mana bularda shuning uchun tajvid bo'lishligi shart emas. Tajvid deganda, ya'ni nihoyatda haligi har bir harfni o'z o'rniga qo'yadigan darajada tajvid bo'lishi shart emas. Fotiha surasida ba'zi matlar va ba'zi o'rinlar bor, unda ham inson albatta 100% tajvidga muvofiq ravishda o'qishligi farz emas. Masalan, Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning o'zlaridan kelgan rivoyat bor. Maliki yawmiddin deb kelgan Fotihani, Maliki yawmiddin deb kelgan cho'zilmasidan. Demak, bu bildiradiki, ba'zi matnlarda cho'zilmasa ham namoz bo'laveradi. Bu sahih qiroat bo'laveradi. Demak, mana bu namozdagi qiroat hukmida. Keyin inson Qur'on o'qiganda qiroatda tajvidni rioyasini qilish kerakmi? To'g'ri tajvid bilan o'qilishlik kerakmi deganda, biz insonlarda hozir tajvid masalasida g'ulu bor. Bu g'ulu deganligimiz shunday iboratki, insonlar ya'ni hamma e'tiborni tajvidga qaratadi.
va u Qur'onni ma'nosini o'qishlikka o'rganishga hech kim harakat qilmaydi. Bir insonlar masalan 10 yillab faqat Qur'onni tajvidini o'rganish bilan ovora. 10 yillab mana shu Qur'onni to'g'ri o'qiyman degan gap bilan ovora. Hech qachon uni ma'nosini tushunishga harakat qilmaydi. Mana bu katta xato. Alloh taolo Qur'on nozil qilganda aytadiki: "Liyatadabbaru ayati va liyatazakkaru ulul albab." Biz Qur'onni nozil qildik oyatlarini tadabbur qilishlari uchun degan. Uni chiroyli qilib o'qish, tajvid bilan o'qishlik uchungina emas. Uni oyatlarini tadabbur qilish uchun degan. Va aql egalari shundan eslatma olish uchun nozil qildik degan. Qur'onda Alloh taolo afala yatadabbarunal Qur'an am ala qulubin aqfaluha deydi. Ular Qur'onni tadabbur qilmaydilarmi yoki qalblarda qulflari bormi deydi. Ya'ni balki qalblarda qulflari bor degani bu degan. Demak Alloh tahdid solyapti. Qur'onni tadabbur qilmaslik qalbga qulf tushib qolishligiga sabab bo'ladi. Shuning uchun inson hamma e'tiborni u ohangga, tajvidga qaratmasligi kerak. Keyin tajvidda g'ulub bor deganligimiz. Insonlar hozir tajvid desa, masalan bir insonni qiroat qilishligiga qarasak, tajvid bilan qiroat qilyapti deyiladigan insonlarni harflardan mahrajini chiqaraman deb haligi og'zini nihoyatda harakatlar qiladi. Uch burchak, to'rt burchak qilib, tillarini bir joylarga qayirib, bir narsalar qiladi. Go'yoki shu tajvid deydi. Mana shu go'yoki Qur'onni haqiqiy to'g'ri o'qish deydi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunaqangi qiroatni sahih qiroat demaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam sahobalarga aytganlarki, havorijlar sifatida tahqiruna qiroatakum ma'a qiroatihim deganlar. Sizlar o'zlaringni qiroatlaringni ularning qiroatiga qarab haqir sanab qolasizlar deganlar. Ana shunday qilib, ya'ni og'zini uch burchak, to'rt burchak qilib har xil ohanglar beraman deb o'qiydi. Hattoki sahobalar uni oldida ajablanib qoladi qanday o'qiyotganligidan. Lana bu bildiryaptiki, Qur'onni shu lafzida g'ulu ketib shunaqangi qilishlik yomonlangan xislat bu. Yaxshi ish emas bu. Keyin biz bilib olishimiz kerak. Qur'on Alloh taolo Qur'on haqida aytadiki, "Bilisanin arabiyyin mubin" deydi. Biz Qur'onni ochiq arab tilida tushirdik deydi. Bu ochiq arab tilidan maqsad shuki, Rasulullohga Qur'on tushayotgan zamondagi til. Ya'niki Qur'on tushayotgan zamondagi ko'chadagi oddiy odamlar gaplashib yurgan tili bu. Qur'on, hozirgi biz o'qiyotgan Qur'on ko'chadagi oddiy insonlar gaplashib yurgan tili bu. Rasulullohga Qur'on tushayotgan zamondagi. Endi ko'chadagi oddiy insonlar Qur'onni gaplashganda, Qur'on tilida gaplashganda bizni hozirgi zamondagi tajvidshunoslar gapiradigan darajada gapirmagan ular. Ya'ni masalan, hozirgi zamonda tajvid deyotganlari va tajvidni shunaqangi tasavvur qilishadiki, shu tilni bir uyog'iga olib boradi, og'izni oylab shunga mashq qiladi, tilni bir buyog'iga olib boradi, bir uni og'zini to'ldiraman deydi, og'zini uch burchak qiladi, og'zini labini cho'chchetiraman deydi, tilini chiqaradi. Uyoq qilib gaplashmagan arablar oddiy gapirish uslubida gaplashishgan. Shuning uchun biz aytyapmizki, hozirgi zamondagi tajvid aslida asossiz narsa, g'ulu. Hozirgi zamondagi insonlar aytayotgan tajvidi Qur'on oddiy ko'cha tilida tushgan, arablar gaplashadigan ko'cha tilida. Arablar ko'chada bir-biriga qarab unaqangi qilib og'zini uch burchak, to'rt burchak qilib gapirmagan. Shuni yaxshi e'tiborga olish kerak shu narsani. Va aslida Qur'onni lafzida ixtilof qilishlikdan Rasululloh hatto bizni qaytargan ham. Umar roziyallohu anhudan Sahih Buxoriyda hadis kelgan. Hakim ibn Hizomni o'g'lini namozda qiroat qilayotganini eshitib qoldim deydi. Men o'qigandan boshqacha qiroat qilyapti deydi. Shunda namozdaligida yo'q ustiga sakrab chiqib shu do'poslamoqchi bo'ldim. Namozni o'qib olsin dedim-da kutib turdim. Namozni o'qib olgan zahoti bo'ynidan kiyimi bilan bog'lab Rasululloh taolaga yetib keldim. Mana bu siz menga o'qib bergandan boshqacha qilib o'qiyapti dedim. Rasululloh shunda qo'yib yubor dedilar. O'qi dedilar unga qarab. Haligi o'qib berdi. Qur'on shunaqa tushgan dedilar. Umarga qarab sen o'qi dedilar. Umar o'qib berdi. Qur'on sen o'qiganda ham tushgan dedilar. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunda aytganlarki, Qur'onda ixtilof qilmanglar deganlar. Ya'ni Qur'onni lafzida talashmanglar. Bunaqa o'qish kerak ekan, bunaqa o'qish kerak ekan deb. Boshqa bir hadisda aytganlarki, fa inna miro'an fil Qur'an kufrun. Innal miro'a fil Qur'an kufrun. Qur'onda talashish kufr deganlar.
Qur'onni talashish kufr deganlar. Yoki boshqa bir hadis, u ham Sahih Buxoriyda kelgan hadis. Iqra'ul Qur'an ma talafat alayhi qulubukum. Qur'on o'qiganda qalblaring birlashadigan qilib o'qinglar. Famaqtalaftum faqumu an. Qachon agar Qur'onda talashib qolsanglar, turib ketinglar, o'qimanglar unaq qilib Qur'on deganlar. Ya'ni mana shunaqa qilib ma'nosidami, lafzidami, unaqa emas, bunaqa chiqarilmaydi, bunaqa aytiladi deb talasha boshlasanglar, o'qimanglar unaq qilib o'qiydigan bo'lsanglar, bir-birlaringni qalblaringga nafrat soladigan bo'lsanglar, turib ketinglar deganlar. Unaqa qiroatdan foyda yo'q. Sahih Buxoriydagi hadis bu. Shuning uchun Qur'onni lafzida tajvid masalasida u darajada g'uluv ketilmaydi. Va yana bu hozirgi zamondagi tajvid asossiz deyotganligimizga dalil. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning qiroatlarini hikoya qilishgan sahobalar. Kana qiroatuhu maddan deyishgan. Sahih Buxoriydagi hadis bu. Rasulullohning qiroatlari uzun bo'lardi deyishganda, keyin uni o'qib berishgan. Masalan, bismillahir rohmanir rohimni o'qisalar Rasululloh mana bunday qilib o'qirdilar degan. Bismillahir rohmanir rohim. Ana shunday o'qirdilar degan. Mana bu hozirgi zamon tajvidiga xilof bu. Hozirgi zamonda tajvid etgan. Chunki ular bismillah deb buncha cho'zishlikda xato deydi. Bir alif cho'z deydi. Bir harakat cho'z deydi. A bu yuqoridagi Rasululloh qiroatiga teskari gap bo'lyapti. Yoki hozirgi zamonda ham Ar-Rahman deganda uni bir alif cho'z deydi. Undan oshiq cho'zma deydi. Rahim deb bo'lsa unda ko'p cho'zsang bo'ladi deydi. Unda uzunroq cho'zsang bo'ladi deydi. Ya'ni bu hozirgi zamondagi Qur'on, shuning uchun Rasulullohni mana sahobalar zikr qilgan qiroatiga teskari. Rasululloh bir xil cho'zgan. To'xtasang uzunroq cho'zasan, to'xtamasang bir alif cho'zasan degan gap bo'lmagan. Uzun cho'zadilar. Hammasini cho'zish joyi bo'lsa, uzun cho'zadilar degan. Shuning uchun bu tajvidda hozirgi zamondagi tajvidda g'uluv ketilmaydi. Takror aytayapmiz. Inson himmatni Qur'onni tadabburiga qaratish kerak. Qur'onni tadabburiga qaratish kerak. Va yana bu yerda biz ta'kidlab qo'ymoqchi bo'lgan narsa, Qur'on o'qish insonlarga oson bo'lishi uchun, ya'ni masalan hozir ba'zilar shunday bir odamlarni qo'rqitib qo'ygan. Tajvid bilan o'qimasang, o'qima, gunohkor bo'lasan deydi. Masalan ba'zilar aytadiki, 7 ta joyida xato qilib qo'ysang, kofir bo'lar ekansan deydi. Haligi odamlarni Qur'ondan to'sib qo'yishgan. Shunaqa qilib. Aslida shu Qur'onni insonlar ko'proq o'qisin. Qanaqa qilib o'qsa ham o'qiversin degan ma'noda insonlarga yengillik bo'lishi uchun Rasululloh aytganlarki, Qur'onni Jibril menga bir harfga ko'ra olib tushdi. Jibrilga aytdimki, ummatim toqat qila olmaydi, ziyoda qil dedim. Ikkinchi harfga ko'ra tushirdi. Shu bilan ziyoda qilaverdi, bu ham Sahih Buxoriydagi kelgan hadis. Hattoki Qur'on 7 harfga ko'ra tushdi deganlar. Qur'on 7 harfga ko'ra tushdi deganlar. Bu 7 xil qiroat hozirgi zamondagi qiroat emas. Bu Qur'onning 7 xil qiroati hozirgi zamonda yo'qolib ketgan. Qur'onni 7 xil tushganligi shunaqa bo'lganki, 7 xil kalimalar mutlaqo boshqa. Masalan, Rasululloh buni o'zlari aytib berganlar. Azizun Hakim. Masalan, bir oyatlarning oxirida keladi shunday. Azizun Hakim degan kalimalar keladi. Xo'p, mana shu Azizun Hakimni o'rniga boshqa kalimalarni qo'ysa ham bo'laveradi deganlar. Qur'onda agar shu tushgan 7 xil qiroat ichida bo'lsa. Masalan, G'afurur Rahim o'rniga Rahmanur Rahim qo'yiladi. Yoki bo'lsam Tawwabur Rahim qo'yiladi. Mana bu qiroatlar hammasi joiz bo'lgan. Ya'ni ummatga Qur'onni o'qish mashaqqat bo'lmasin deb shunaqa qilib tushirgan Alloh taolo. Keyinchalik nima bo'lganda ham bu qiroatlar yo'qolib ketdi. Keyinchalik Usmon roziyallohu anhu ning zamoniga kelib Qur'onni 7 xil qiroati hammasi bitta mushafga jamlandi. Usmon roziyallohu anhu mushafiga. Bu Usmon roziyallohu anhu ning mushafi o'sha 7 qiroatni hammasidan tanlab jamlangan. Itqrodni hammasidan tanlab jamlangan. Usmon roziyallohu anhu aytganki, qachon agar qaysini olishda ixtiloflashib qolsanglar, Qurayshni tiliga ko'ra jamlanglar, chunki Qur'on Qurayshni tilida tushgan degan. Bu bildiryaptiki, oldin Qurayshni tilidan boshqa tillarda ham Qur'on bo'lgan. Keyin Usmon roziyallohu anhu hammasini bitta Qur'onga jamladilar. Mana Usmon roziyallohu anhu jamlagan bitta Qur'ondan ham keyin lahjalarda talaffuzlar kelib chiqdi. Bitta qiroatdan yana lahjalarda va Usmon roziyallohu anhu mushafidagi qironni qanaqa o'qishlikda har xil ixtiloflar kelib chiqdi. Natijada keyingi qiroatlar kelib chiqdi. Keyingi masalan sab'a qiroat deylar, 7 qiroat, keyingi ashara qiroat, 10 qiroat hammasi bular keyinchalik kelib chiqdi. Usmon roziyallohu anhu mushafidan kelib chiqdi bular hammasi.
Mesela Usmon roziyallohu anhu mushafida nuqta virgullar qo'yilmasdi. Tabayyanu degan oyatda tasabbatu deb ham o'qishardi. Yoki ba'zi lahjalar kelib chiqdi. Qur'on qiroatidagi. Masalan, matlarda imola qilib o'qishlik kelib chiqdi. Vadduha mat bo'lsa, vadduhi deb uni yoga moyil qilib o'qishlik kelib chiqdi. Va boshqa qiroatlar xilma-xil bo'lib chiqdi. Bularda hammasini Alloh shuni iroda qildi, ummatga Qur'on o'qishlikda uzr qolmasin. O'qsin qanaqa qilib o'qsa ham. Shuning uchun albatta ma'no buzilmagan holda aytyapmiz biz. Hozir bu gaplarda hammasini to'g'ri tushunish kerak. Kimdir kelib olib, tajvid bilan o'qishlik mumkin emas ekan endi. Mana aytyapti, tajvid o'qmasa ham bo'laverar ekan deyishi mumkin. Uni qasd qilayotganimiz yo'q. Ya'ni tajvidda g'ulu ketish qasd qilinyapti. Inson shuni umrini shunga bag'ishlab Qur'onni haqiqatidan g'ofil qolishiga nazar tutilyapti. Lekin takror aytdik, namozda inson Fotiha surasini ma'nosini buzmaydigan darajada sahih qiroatni o'rganishligi shart. Bunda ya'ni juda qattiq qo'llik qilinmaydi, mutashaddidlik qilinmaydi. Ya'ni qiroatda shu darajada qattiq bo'lar ekan deb har birini sen o'sha haligi qorilar o'qiydigandek qilib 100% to'g'ri o'qigan deyilmaydi. Ma'no buzilmaydigan darajada o'qsa bo'ldi. Ma'no buzilmaydigan deganligimiz yuqoridagidek harflarni hammasini bir-biriga aralashtirib yormasa, bir-biriga o'xshagan harflarda bo'ldi. Ba'zi o'rinda matlarda cho'zmasa, ba'zilaridan cho'zib yorsa, bu bilan ma'no o'zgarmaydi. Inshaalloh unaqa holatlarda bu qiroat sahih bo'laveradi. Alloh alam. Sawfana qahuna kay yazul al-alam. Sawfana hiya huna. سوف يحل النغم